Assalomu alaykum do'stlar. Yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Bugun Xitoyda yangi yuklarimiz kelgan, qiziqarli bo'lgan yuklar va men bu videoda sizlarga Xitoyda OEM xizmati nimaligi haqida qisqacha tushuntirib beraman. Demak, men sizlarga hozir qisqacha qilib qanaqa yuklarimiz kelganini bir ko'rsatib berishga harakat qilaman. Mana bunday korobkalarimiz kelgan. Bu yuklarimiz bor. Hozir hammasini bir chetda ochib, nimalarga haqida sizlarga ma'lumot beraman. Ofis bardakligiga e'tibor bermaysiz. Har doim yurak yuklarimiz kelsa, shunaqa bardak bo'ladi. Demak, unda videoni boshlaymiz. Demak, bizada birinchi yukimiz mana bunday statuetka bo'ladi. Statuetkani bir ko'rib olishingiz mumkin. Demak, statuetkamizga e'tibor qiladigan bo'lsak, Stop semizlik akademiyasi 5 yilligi 2024 deb yozilgan va mana bu yerda e'tibor qilsangiz, bu yerda ham 5 yozuv mavjud. Bu nima degani? Ya'ni biz buni Xitoyga zakaz berganmiz. Xuddi shunaqa statuetkani o'zi tayyorlab turgan Xitoyda va biz bunga mana nima deydi o'zbek tilida? Mana ish qilib ingliz tilida customize qilib bera olasanmi deb aytiladi va o'sha orqali hadib javob bergandan keyin mana shu yerga shunaqa yozuv yozishimiz kerak va mana bu yerda 5 raqami turishi kerak. Shu bu mana bu yerdagi 5 yillikni bu yerdagi 5 aksantirib tursin degan ma'noda shunaqa qilib Xitoy bilan gaplashiladi va bu OEM xizmati bo'ladi. Ya'ni o'zingizni dizayningiz, o'zingizni logotipingiz tushirish orqali, ya'ni undan tashqari o'zingizni korobkalatishingiz, upakovka qildirishingiz bu OEM xizmati deyiladi. Va OGM xizmat ham bor. Buni keyingi videolarda shunaqa zakazlarimiz bo'lib qolsa, o'shalar orqali men sizga tushuntirib berishim osonroq bo'ladi. Demak, OEM xizmatini tushunib oldingiz va mana bunday zakazimizni tushunib oldingiz. Xuddi shunaqa statuetkadan 50 ta zakaz berilgan. Agar sizda ham shunaqa maxsus zakazlaringiz bo'lsa, Xitoydan bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Xohlasangiz o'zingizni logotipingizni tushirib, xohlasangiz boshqa bir kompaniyalardan logotipi orqali, ya'ni katta-katta brend kompaniyadan logotiplarni tushirish orqali zakazlaringizni Xitoydan O'zbekistonga yetkazib berishingiz mumkin bo'ladi. Va undan tashqari o'zingizni buyurtmangiz asosida mana bunday mahsulotlarni yasatib berishimiz ham mumkin bo'ladi. Ya'ni xuddi shunaqa tayyor qolipli emas, undan tashqari o'zingiz dizayn ishlab chiqqan bo'lsangiz, o'sha asosida ham ishlab chiqarish xizmatlari Xitoyda albatta mavjud bo'ladi. Demak, keyingi zakazlarimizga o'tadigan bo'lsak, bizana bu yerda keyingi zakazlarimiz ham bor. Va bu yerdagi mahsulotlarimiz ham OEM xizmatiga to'liqonli javob beradi. Demak, korobkasi ochadigan bo'lsak, korobkamiz ichidan mana bunday bloknot va ruchka chiqadi. Bloknotga bitta qaraydigan bo'lsak, Stop semizlik akademiya. Bu yerda yozilgan o'zimiz logotip tushirilgan ruchkaga ham e'tibor qiladigan bo'lsangiz, bu yerda ham xuddi shu Stop semizlik akademiyasi logotipi tushirilgan. Bloknot ichini ochadigan bo'lsak, ichi odatiy bloknot, ichiga o'zgartirishlar kiritilmagan. Ruchkamiz ham to'liqonli odatiy ruchka. Oddiy rangda, qora rangda yozadigan ruchka. Va bu yerda korobkamiz ichida mana bu bloknotlarni chiroyli qilib egasiga topshirish uchun mana bunday nimamiz bor, sumkachamiz bor. Shular orqali solib chiroyli qilib klientga yetkazish mumkin bo'ladi. Demak, bizada bu yerda yana bitta kattaroq korobkamiz bor. Hozir men sizga buni ochib ko'rsataman. Bunisi ham xuddi shunaqa upakovkada. Va buni ochadigan bo'lsak, bunda qo'shimcha ravishda bu yerda logotip tushirilgan ruchka, logotip tushirilgan odatiy hozirgi ko'rganimiz bloknot va qo'shimcha tarzda logotip tushirilgan mana bunday termos bor idish. Sifatlari har doimgidek a'lo darajada. Oldin bu narsalarning sifati tekshiriladi va undan keyin shu narsalarga buyurtma beriladi. Mana bunday logotip qo'yish asosida. Demak, siz bilan keyingi zakazlarimizga o'tadigan bo'lsak, bu korobkamizda mana bu statuetkamizda yana bor
va qo'shimchasiga mana bu narsamiz bor. Endi bu narsaga biz logotip tushirtirmaganmiz. Bu oddiy narsa bo'ladi. Bu yerda rasm yoki faxriy yorliqlaringizni solib qo'yish uchun mana bunday ramka bo'ladi, orqalari mahkam tutib turadiganidan. Va bizada kengi karobkalarimiz ham bor. Bu karobkamizda yana ramkalar bor va bu yerda ikkita karobkamiz bor, tepasida va pastida. Bu karobkamiz ichida yana xuddi shunaqa bloknotlar va mana bunday sumkachalari mavjud. Bizani bugunga Xitoydan yetib kelgan yuklarimiz shulardan iborat edi. Sizlarga qo'ldan kelgancha bularni obzor qilib berishga va OEM xizmati nimaligini tushuntirib berishga harakat qildim. Demak, sizga ham Xitoydan nimadir kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqasiz. Agar siz ham Xitoydan xuddi shunaqa qilib o'z brendingiz ostida yoki ko'p miqdorda buyurtma berishni o'rganishni xohlasangiz, O'zbekistonga logistikasi, kargosi va uni rastamoshkalari haqida o'rganishni xohlasangiz, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin bo'ladi. Barchasini kursimizga qo'shilib o'rganishingiz mumkin. Hozircha esa sog' salomat bo'ling.